10 yil bo'ldimi? Birga sahnaga chiqmaganinglarga. Ummon guruhi. Oxirgi marta 2016 chiqdik. Shu bilan hali birga sahnaga chiqmadik. Yo'q. Aka, endi konsert berish niyat bormi? Birga shu Zohid aka bilan Shohrux aka sahnaga chiqib. Konsert endi xudo xolisa keyingi yil mayliga plan qilyapmiz. Afsus, aka, 10 yil o'z muxlislar qancha sabr qilib kutdi. Bitta g'oya bor. Yo'q demasanglar, yo'q desanglar muxlislar bang'ilab tashlaydi, yo'q demaysizlar. 26-da birga ketasizlar Andijonda. Mana 26. Mana shu 26 Andijonda Saribola Pizza'ning ikkinchi filialini ochyapmiz. Sahnalarni bomba qilib qo'yamiz. Faqat Ummon guruhi o'sha yerga kelsa, qanaqadir mini konsert qilsa, ya'ni muxlislar keladi, Ummonni fanatlari keladi. Faqat sizlar rozilik bildirsanglar bo'ldi. Вообще eksklyuziv bo'ladi. 10 yildan keyin dahshat bo'ladi, aka. Keyin zo'r bo'ladi. Bitta tarafi ham bor. Birinchi Andijonni boshlaganmiz konsertlarni. Ko'rdingizmi? Mana Andijon. Hozir mana shu like bang'ilashib tashlashsa odamlar bosib, kommentariyada yo'q, bermasanglar bo'lmaydi. Birinchi Andijondan boshlagansizlar, yana Andijondan boshlaysizlar deb kommentariy portlab tashlasa rozi bo'lasizlarmi? Hozir 5 yildan olsam bu. Да, inshaalloh. Rozi bo'lasiz. Да. Rozimiz. Keyin o'zgarib qolmaydi fikringlar. Aniq. Do'stlar aniq deyishyapti. 10 yildan keyin birinchi marta aynan bizni Saribola Pizzamiz ochilishida konsert berishi mumkin. Tasavvur qilyapsizlarmi? Do'stlar, qisqa muddat ichida Saribola Pizza'ni Andijonda ikkinchi filialini ochamiz, chunki sizlar shunaqa поддержка qildinglar va sizlarga ham eng zo'rlarini har doim ulashga harakat qilyapmiz. Shuning uchun kommentariyalarni portlatib tashlashinglar kerak bo'ladi. Ummon eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz qaysi? Ummon baribir ummon deb. Yangi qo'shig'im shohga kelib otqali, yoqsa yoqmas.